Киімингізні ательеге бергенгіз келмайапты. Тікеу машинасы есі сатып алыш үчін қымматлы қылыапты ма? Қолды тікеш күтілген нәтижені бермайды. Машинкады тікішні органыш есі көп вақт алап қылады. Бұларның баршасыға адди ечім бар. Опшопның қол тікеу машиналары. У білән, сіз ұзон пардаларны тікеш, шым яки юбкаларны қысқартырыш, киім чокларны ва балалар киімларны тікішінгіз мүмкін. Уны қолды тұтыш ва тікеу йоналышыны белгілеш жүді қолай. Тездік назаратшысы, ішкі чырақ ва аяқ педалы іш пайдада, икала қолны бір вақтта бошатышға имкан береді. Ushbu ajoyib qurilma qanday ishlashini tushunish uchun siz tikuv kurslarida o'qishingiz shart emas. Sevimli kiyim yoki buyumingizni bir necha qadamda qayta tiklashingiz mumkin. Mini tikuv mashinasining tikuvi ishonchli va har qanday mahsulotga mos keladi. Tikuv mashinasi bilan har qanday vaziyatda ham o'zingizni noqulay his qilmaysiz. Hatto noqulay vaziyat uy sharoitida bo'lmasa ham, yengil va kichik hajmli mini tikuv mashinasini doim yoningizda olib yurishingiz mumkin. Endi sizda ateliyega borishga va o'zingiz bajara oladigan oddiy ish uchun ortiqcha pul sarflashga hojat yo'q. Ushbu moslamani xarid qilib, kiyimlarga qayta ishlov berish va boshqa tikuv xarajatlaridan xalos bo'lasiz. Siz yostiq, choyshab, pardalar, mebel matolari o'zingiz tika olasiz va eski buyumlarga kashta hamda belbog'lar bilan zeb bera olasiz. Shunchaki hisoblab ko'ring. Agar bu ishni tikuvchi qilsa, qancha pul sarflaysiz? Hoziroq qo'ng'iroq qiling va professional darajada King.